Nechi pul olgan? 10 000. 10 000 ga? Ha. Mana zanglash boshlagan bor ekan. O'shaning uchun. Shu tekshirib olaveraylik-da o'shani hali qiladi. Lekin avtobus polnisi yonib. 10 000. Bu nechi pul olgan? 4,5. 4,5. Lekin iz kirib qolganlar bor ekan. Oka, hammasi toza ekan. Hop, hozir 14,5 mingga nima mashina sotkasizlar? Kobalt hali qilaylik. Ha? Kobalt. Kobalt ajdanaga sotkasizlar-da? Yo'q, Kobalt olganmiz, просто dokument qilib berolmadi, pulimizni qaytarib. 14,5 mingga olgansiz. 14,5. 25. 25. Assalomu alaykum aka ukalar. Viz xizmati bo'yicha afsonaga kelganmiz. To'raqo'rg'onlik akalarimiz kelishgan. Instagramda kuzatib turib, kimga xizmatlarimiz kerak bo'lsa murojaat qilaylik. 24 ga Namangan shahar bo'lib viz xizmatlarida ishlaydigan aytaveramiz.